Alhamdulillah, mana keyingi obyekt yakunlanishiga oz qoldi. Перемычка larga chiqib qoldik. Undan zo'ri chiqib ketadi. Siz betonni kuyib bitkazavermassizmi? Unga qolgan kun qolmasin. Aytayapman aka, u строить undan ham zo'rlashib ketadi. Siz o'zingizga moslab betonni kuyib tez bekitavering. Bu ochishga qolgan kun qolmasin. Любой narsa. Mana резка xonamiz. Endi boshqasi chiqib qolsa, nomeringiz yoningiz to'g'ri kelmayapti. Siz qilavering, tezroq ishlarni uring, tevasini bekiting. U unga qolgan kun qolmasa, oho, zo'rlari chiqadi hali. YouTube'dagilarga salomat deydi mana. YouTube'ga ketasizlar. Zo'rlari chiqib ketadi aka. Balki oshiqcha narsa qilmasdan chiroyli qilib qum soqib qo'yarsiz. Har xil holat bo'ladi, sharoitga qarab. Betonni kuyib tezroq tiklan. Bu narsalarni o'ylarsan, yangi.